Hurmatli obunachilar, Samarqand Nurobod chorva bozoridamiz. Xudo xohlasa, hozirgina chorva mollarimizni, qo'y, qo'zi, qo'chqorlarimizni YouTube kanallarimizga joyladik. Do'stlar, endi sizlarga somon narxlari, beda prslarimizdan kelgan videolarni sizlarga taqdim etamiz. Yana bir bor assalomu alaykum. 28-iyun sanamiz, hafta kuniga shanba, 2025-yil har hafta shanba kuni bo'ladi do'stlar. Kanalga obuna bo'lamiz, chiroyli qilib mana shunday layklarni bosib, qo'llab tursangiz, har hafta kelib videolarni sizlarga taqdim etib boramiz do'stlar. Qo'llaringiz dard ko'rmasin videolarimiz sizlar uchun. Mana so'ragan obunachilarimizga ajoyib ikkinchi urug' bedalarimiz, ranglariga e'tibor qilamiz do'stlar, yam-yashil. Xudo xohlasa, Nurobodniki, ha? Nechi puldan bo'lyapti? 37 ming kami bor. Obunachilarga kelishtirib beramizmi? Ko'proq olsa, dastlabki xizmatlar bo'ladi. Men zo'r ekan. Ana. Ha, qancha bo'lsa akalarimiz sovib berishadi. Kami bo'ladi. Nomerlar nechi? 93lik. 231 0821. Aha. Ha, 25. 0825 do'stlar. Aloqaga chiqamiz akalarimiz mana. Bundan tashqari yana bida pirslarimiz bor. Nurobod shaharniki. Rahmat akalar. Somonlarimiz do'stlar sotilib ketibdi. Mana shu katta boshimdagi somon, keyin bonusi ham do'stlar. Lalim ikkovi bitta polidan eklanganda. Ha, qayerda somon? Jizzax zominda lalim. Jizzax zomonniki. Aha, 19 dan ketdi. Ha, 19 dan sotilib bo'lgan. Qayerga ketyapti? Bu Oxinga 250 ta, Mirniga 200 tasi. Qolgani bu ham Nurobod o'ziga. Ana do'stlar, 19 mingdan ketibdi, xudo xohlasa. Yana bo'ladi. Ko'proq oladiganlar bo'lsa, lalim somon olib kelib beramiz. Ko'proq oladiganlar bo'lsa, заказ bilan. Ha, заказ bilan. Nomer qoldir ikkita. 93lik 93lik 669 669 35 35 55. 55 nomerdagi aloqaga chiqaverasiz do'stlar. Hozir bu Siz sotilgan. nomingizdan kelsa 500 so'm скидка qilamiz. Arzon qilamiz. Ha, Ey yashang aka, charchamang. Mana aloqaga chiqaveramiz. Aytib o'tganimizdek, katta mashinadagi somonlarimiz sotilib ketdi do'stlar. Beda pirslarimiz yana, hurmatli obunachilar, e'tibor qilamiz. Xudo xohlasa, qo'y, qo'zi, qo'chqor boqaman degan akalar uchun juda zo'r ekanda mana. Poyalari ham mayda-mayda ekanda. Ajoyib qo'chqorlarimiz ham o'zgaradi. 36 million sotilyaptimi? Qayerda bedalar? Jizzax zominniki. Yana ko'p ha, xudo xohlasa. Ko'proq olsa kelishtirib beramizmi? Bo'ladiganimi? Доставка lar bor. Bor, bizda. Beda ham ajoyib ekanda do'stlar. Lochin motosikl uchadi, olib boradi, qayerga Akamizni lochin mototsikllari kelaversin. Qanoti bor ekan. Qayerga ketyapti endi bu? Endi bu Nurobod shahriga uchadi endi. Ana, Nurobod shahriga uchib ketyapti. Nomerlar nechi aka? 99lik. 575 nechi? 98 93. Aha. Aloqaga chiqib ko'ramiz do'stlar mana beda pirslarimiz. Somon pirslarimiz hovlisidan do'stlar mana. Aka, charchamayapsizmi? Nechi puldan bo'lyapti somon, qandaysiz? Lalimisini 18 beryapmiz aka. Ha, bu lalimi? Ha, lalimisini 18 beryapmiz. Lalim 18 ming deganda. Yigit dehqon o'zi. O'zi mehnat qilib Aha. Sovlisi qancha? Sovlisi bor aka, 17 ming. Sovli 17 ming. Lalimi mana ekan do'stlar. Sovli 17 ming. Eleruzdan bo'lsa kelishtirib beramiz aka, shu orqali chiqsa. Mana akalar, Kelishtirib do'stlar. beryapmiz ham shu Eleruzdan chiqqanlar boshog'i bilan turibdi, dani bilan. Ha, obunachilarimiz ko'plar qimmat aytyapti. Tortishing deyapti-da, kelishtirib beraverasizmi? Beramiz. Kelishtirib. Kelishtirib beraveramiz. Ko'proq olsangiz bo'ldi do'stlar. Endi chayida qolmayapti, shu yerda ham oshyapti. Ha. Yemi ichida mana aka, boshog'i ko'p. Yemlar ichida. Juda juda boshog'i mana. Aha. Чисто bug'doy somon aka. Aloqaga chiqaveramiz do'stlar. Доставка, yetkazish hammasi ichida bo'ladi. Xudo xohlasa kelishtirib beramiz deyapti. Qilolmaymiz tushayotganda. Ha. Kuniga pul bersa bo'ldi. Aha. Nechi nomerlar? 95lik 95lik 002 002 22 98. 22 98 nomerlarga aloqaga chiqaverasiz. 23 mingdan do'stlar dag'alashaklarimiz ham kelgan. Mana xudo xohlasa, lekin bu oxirgisi ekan. Nomer qoldirmaymiz, narxlarni aytib o'tyapmiz sizlarga. Endi bu sotildimi? Ha, bu sotilyapti bor. Hali bor, lekin sotilyapti, oxirgisi ekan do'stlar. 23 mingdan mana. Ajoyib katta-katta ekan ha. Katta pirslar ekan. 2 million 500 ming mayda somon do'stlar, suvli ekan, lekin mana pirslanmagani kimga ma'qul bo'lsa. Yana bormi bundan tashqari? Qayerda somon? Ulusniki, Nurobod Ulusniki. Bedem sizdanmi? 32 mingdan poliyada. 32 mingdan polida beryapsizlar, ha? Tilsizlar ham yaxshi ekan. 80-90lik. 80-90. Aha. Mana do'stlar. Bizni telefon nomeriga o'xshagan 80-90. 32 mingdan kimga ma'qul bo'lsa, aka, nomerlar qoldiringda. 95lik, aha. 525. 525. 92 92. 92 92. Ana shunday ajoyib chiroyli nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xohlaganlarga somon, xohlaganlarga 32 mingdan joyida bitta pirislarimiz. Qayerga dedik? Olisga boraveramiz. Mana, hurmatli do'stlar, bug'doyjonini arpa bug'doy so'raganlar uchun 3200 dan bug'doy yormasi mana. Arpamiz nechi pul dedik? 3,5. 3,5 ming, 3500. Mana. Katta katta ekan, do'stlar. Bug'doy 3000 deyiladi. Bug'doy suvlimi? Suvli bug'doy 3000 so'mdan. Mana. Kepaklarim bormi? Faqat shu mahsulotlar. Nomerlar nechi edi? Arpa 3,5. 33lik. 228. 228 91 91. Aha, 33lik 228 91 91. Aloqaga chiqib ko'ramiz, do'stlar, ko'proq olsangiz, доставка lar ham qilib beramiz deyishyapti. Kunjara mahsulotlarimiz 5500 dan bo'lyapti ekan, do'stlar. 3200, 3000 so'mdan. Mana, nomerlarni berishni xohlamadim, narxlarni aytib o'tyapmiz. Bozorda bo'lamiz, ko'p kuzataman. Makka mahsulotlarimiz mana, do'stlar. Qanday ekan, aka? Tozami? 5800 dan top toza katta katta makkalar ekan, do'stlar. Bozorlar qanday bo'ladi, aka? Bozorlar yaxshi. Charchamayapsizmi? Arpa qimmat, zarur. Ha. Makkalarimizni aytyapmiz. Arpa qancha? Arpa 3400 so'm. 3400. Ha. 3400 dan arpalarimiz. 3400. Kepaklarim bormi? Ha, bo'ldi, ha. Bug'doy bor ekanda. Suvlimi? Nechi puldan? 3000. Hurmatli do'stlar, shu bilan videoni yakuniga yetkazamiz. Xudo xohlasa, sizlar uchun beda piris, somon pirislarimiz, dag'alashaklarimiz, bug'doy, kunjara, arpa hammasini makkaylargacha aytib o'tdik, do'stlar. Nomerlarni berganlar nomerlarni oldik. Bermaganlarni xafa bo'lmaysizlar, xudo xohlasa videolarimiz sizlar uchun davom etib boramiz, do'stlar. Albatta kanalga chiroyli mana shunday layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Qancha ko'proq layk bossalaringiz, sizlarning xizmatlaringizda mana shunday videolarni taqdim etib boramiz. Samarqand Nurobod shahri Nurobod bozoridan video съёмка lar bo'ldi. Hammalaringizga rahmat, do'stlar. Yaxshi kunlarda xudo xohlasa yana videolar orqali ko'rishguncha. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.